Salom alaykum, salom alaykum qadrdon do'stlar, aka-uka, singillar hamda mehribon anjonlar. Hamda internet kanallarimizning ashaddiy muxlislari. Telegram kanali bo'yicha sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Telegram kanalimiz bo'yicha Asr Marketni rag'batlantirish aksiya biletini qo'lga kiritishlaringiz mumkin. Bu sizlarning tizimli harakat qilishlaringizga bog'liq. Agarda Telegram kanallarimizda qo'yilgan, bizlar Telegram kanallarimizda video qilib tashlagan savollarga kim javob beradigan bo'lsa, javob beradigan bo'lsa, bir oy davomida 20 gun, 30 gun ichida savol berib, shuning rag'batlantirish aksiya biletlari qo'lga kiritadigan bo'lsa, bizlarning rag'batlantirish aksiya biletlarimiz orqali Asr Market tomonidan qo'yilgan ayrim savollarimizga ega bo'lishi mumkin. Rag'batlantirish aksiya biletini qo'lga kiritish Telegramda shartlar. Agarda kim Asr Marketni Telegram kanalimda tenda shu video tenda lichkalarni tashlab qo'yaman. Agarda kim bilmaydigan bo'lsa, shu lichka orqali Telegram kanalimizga, Instagram kanalimizga, YouTube kanallarimizga obuna bo'lmasa obuna bo'lib, shu kanallarimizga qo'yilgan savollarga javob berishi mumkin. Agarda bizani Asr Market Telegram kanalimizga kimda 50 ta kontakt qo'shadigan bo'lsa, 50 ta 10 ta rag'batlantirish aksiya bileti yoziladi. Agarda 100 ta qo'shadigan bo'lsa 20 ta, 300 ta qo'shadigan bo'lsa necha bo'ladi? Ish qilib 50 ga 10, 200 ta bo'lsa 40 ta bo'ladimi? 40 ta rag'batlantirish aksiya bileti yoziladi. Bu degani sizni Asr Market tomonidan qo'yilgan sovg'alarga yutish imkoniyatingiz ko'p degani. Bu narsa ozgina harakat qilsangiz bo'ldi. Qarabsizki 31 dekabrda o'ynalgan rag'batlantirish aksiya biletimizni sovrindorlari bo'lishlaringiz mumkin. Yana Telegram kanalimizda agarda kim tushunmagan bo'lsangiz, bu nalarma men o'zimni 94 112 26 62 ga yoki telefon qilib yoki Telegram kanalimga yozib turib tushunmagan savollaringizni savol bersangiz, javob berishga harakat qilaman. Hamda agarda kim Telegram kanallarimizga, YouTube kanallarimizga a'zo bo'lib, shu a'zo bo'lgandan keyin savolimizga javob bergandan keyin ismingizdan chiqmasin, ism va telefon nomeringizni yozib qoldiring, ismingizdan chiqmasin. Bu ism bilan telefoningiz bilan men shunga qarab rag'batlantirish aksiya bileti yozaman. Agarda sizlar to'g'ri javob berib yoki obuna bo'lib, ismingizni, telefon nomeringizni qoldirmasangiz, men rag'batlantirish aksiya bileti yoza olmayman. Shuning uchun harakat qilinglar, yodingizdan chiqmasin, ism va telefon yozish esdan chiqmasin, men shunga qarab rag'batlantirish aksiya bileti yozaman. Sizlarni hammangizni 31 dekabrda 5-6larda taklif qilaman. Oldingilardan ham bu aksiyamiz qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Bu rag'batlantirish aksiyamizda eng katta sovg'a 3 ta stiralni mashina qo'yilgan. Har bir taxminan 1,5 milliondan 4,5 million hamda mayda chuyda katta sovg'alarimiz yana bor. Kim o'ynab yurgan bo'lsa, ishtirok etib yurgan bo'lsa, oldingi ishtirok etib yurgan bo'lsalar biladi. Bilgan, bilmaganlari agarda so'rab Telegram kanallarga tashlasalar, sizlar ham shu insonlarga tushuntirishlaringiz mumkin. Hammangizga ishlaringizga omad, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.